sıradı gün. Bu alemde sevap çeksin, bu alemde hayat çeksin. Assalomu alaykum yana bir barchangizga. Xush kelibsiz bizning kanalimizga. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'ling. Ramazon oyining oxirgi kuni, so'nggi kuni, Arafa kuni barchamizga muborak bo'lsin. Kelayotgan hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Kechagi savolimizga kelsak, qisqacha savolimiz shunday ediki, sudya haqida edi, angliyalik sudya haqida nima uchun bosh kiyimiga parikka o'xshagan narsa kiyadi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat, ajoyib qiziqarli javoblar berdi. Va to'g'ri javoblar berdi, ikkita to'g'ri javob berdi. Bu to'g'ri javoblarni birinchi bo'lib Ulug'bek Abdug'afford akamiz yozdilar. Ularni tabriklaymiz. To'g'ri javob shunday ediki, ba'zan sudda hatto juda ham qattiq qarorlar chiqadi. O'sha suddan keyinsiga sudlangan odamni nima deydi, yaqinlari yoki mafiyaga yoki shunaqa to'dalarga aloqador bo'lsa, uni odamlari kelib sudyani o'ldirishi mumkin, joniga suiqasd qilishi mumkin. O'shani sababli ham o'sha boshga parikka o'xshagan narsa kiyadi-ku, odamni ancha tanib bo'lmaydigan darajada o'zgartiradi odamni yuzini. Shuning uchun ular bo'sh kiyim kiyish kerak ekan. Barchaga rahmat javob yozganlarga. Bugun yana bir ajoyib qiziqarli jumboqimiz. Hammamiz bilamizki, birinchi bo'lib Amerikani Xirsafor Kalum ixtiro qilgan. U ham adashib qoladi, aslida Hindistonga ketadigan bo'ladi, u yo'ldan adashib Amerikaga borib qoladi. Undan keyin bitta boyliklari haqida juda ham ko'p boyliklari bo'ladi. Ularni eshitib qolganlarni ham ishtiyoqi kuchayib ketadi. Keyin Fransiyalik bir Tartes degan odam ham borib ko'rib, uni boyligini haqiqatdan juda ko'p boylik bo'ladi. Erta Meksika tara, hozirgi Meksika tarafda. Keyinsiga u qaytib kelib, yetti bosib olish maqsadida u Madinasha qit'ani Amerika qit'asini yoki Meksika davlatini bosib olish maqsadida jangchilar to'pla boshlaydi. Jangchilar yig'ib boradi o'sha yerga borgandagi asl ekspeditsiyaga deb odam yig'ib boradi. Lekin uni maqsadi yetib bosib olish bo'ladi. Borgan paytida ular ham bu narsadan nima xabardor bo'lib, juda ko'pchilik bo'lib jangga tayyor turgan bo'lishadi. Tartes buni kutmagan bo'ladi. Uni odami juda kam bo'ladi. Keyin askarlarida jangchilar juda kam bo'ladi. Dushmanni ko'rib, ular sarosimaga tushib qolishadi. Dushmanni ko'rib, sarosimaga tushib, o'zlaricha jang qilmoqchi bo'lishmaydi. Bu o'lganda o'lib ketamiz, qirilib ketamiz deb. Keyin Tartes qarasaki, jangchilar o'rtasida shunaqa gap bo'lyapti. Umuman urush qilishga ishtiyoqi yo'q. Keyin u bir yo'l tutadi. Shunday bir yo'l tutadiki, jangchilar keyin bor kuchi bilan jang qilishadi. Bor kuchi bilan jang qilishib, oxiri o'sha yerni bosib olishadi. Endi savol shundayki, jumboq shunday, Kortes qanday yo'l tutadi? Qanday yo'l tutadiki, bu jangchilar bor jon jahdi bilan urushga kirib ketishadi, jangga kirib ketishadi. Savol shunday edi. Barchaga katta rahmat yana bir bor. Hayit bayramingiz muborak bo'lsin. Agar sizda ham shunaqangi qiziqarli jumboq topishmoqlar bo'lsa, bu mani WhatsApp nomerim yozib qoldirishingiz mumkin. Barchaga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.